Assalomu alaykum. Qadri baland qadrdorlar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Toshkov tumani Devo Textil'da oldagi Umidjon aka xonadonlariga yetib keldik. Umidjon akamdan xudo xolasa bugun bo'g'oz sog'liqlaridan ekan. Sizlar layklarni bosib obuna bo'lish masalalaring. Men sizlarga shu qo'ylar to'g'risida ochiqroq ma'lumotlar chiqarishga qilaman. Ular bo'g'ozmi, qisirmi, nechadan bola tuqqan? Dastlab yerlari qanaqa? Hamisha so'rab olgan bundan, so'rab olaman. Xo'p, ular soni nechta Oxinjon? Soni 13ta. Soni 13ta? Ko'rib tursa soni 13. Yoshlari qanaqa bularda? Yoshlari 2-3-chi qolasi hozir. 2-chi, 3-chi qolasi. Qaysilar o'tib o'tirganmi? Mashinasi. Bo'g'ozi ham yaqin ekan, ko'rib tursiz o'z yerlarini ham. O'zi qo'ylarni yerlarini ham ko'p yaqin ekan shekilli. Bunisi, bunisi yerini ko'rib turibdi. Mana shuni yerini na. Ko'r ekanlar. Bilsan, tishini ochib ko'raylik-da. Mana. Ikkinchi qoniga bo'lmas qildi. To'rtinchi qoniga bo'ldi. Mana qo'y. Bu qo'ylar qayerdan ekan? Tojikistonlik savoji. Tojikistonniki. Tojikistonning qisqaroq qo'ylari ekan. Sizda edilvay ham bor ekan. 3 degan, 4 tami? 1 3 4 degan shekilli. 4 ta sizda edilvay ham bor ekan. Mana kashtan qo'zlariga mana kashtanlardan bor ekan. Bular narxi nima deymiz? Hammasini bir joyga 2,5 million so'mdan dura. Do'stimiz. Ko'p bo'lsa sorg'ularni hammasi pulga arziydi. Oblayni kelishini aytaylik, Oxinjon. Oxinjon, agar chottalar bo'lsa oshiqroq, lekin undan kichikroqlarini o'tib ham beramiz hozir. 22dan 5ta bir xil bir xil brend bor. 5ta brend qo'y bor, 22dan beramiz ularni. Tanlab oladiganlar bo'lsa, ichida maydaroq ularni. Maydasini 22dan beramiz. Maydasini 22dan 5ta. 5tasi 1 million. Sizdan 5ta maydasi bor ekan. Bu mashinalar shekilli. Ha, brendli qo'y ekan. Bularcha tanlab oladigan maydalarni oladigan bo'lsa, 2 million 200 mingdan berar ekan. Chopdan oladigan bo'lsa, 2,5 million so'mdan. Dastlabkilar nima oladi buni? Dastlabkilar vodiy bo'ylab bepul. Vodiy bo'ylab bepul. Toshkentgacha. Hammasini o'tin bir joyga oladigan shibozorni Toshkentga dastlabkasi bepul. O'zbekistonda qayerga bo'lsa qat'iy nazar, lekin dastlabka xizmati mavjud. Bemor akamiz nomerini opisiyani qoldiraman. Bog'lanib savdo qilishlaringiz mumkin. WhatsApp, Telegram, o'rtinon telefon qo'llasa hamma raqamlari bor. Ko'rgan savollaringizni. Ular bo'g'ozdagi oldi nechada tug'adi? Umum, sari qanchada tug'adi mana shu yilini aqlagan. 10 kun. Mana shu 10 kunda tug'adimi? 10 kunda tug'adi. Shuni ko'raylikda buni. Uchinchisiga bo'g'oz. Uchinchisiga bo'g'oz. Egasini gapira olsa 2 tug'adi bo'lgan. Egasini gapira olsa 2 tug'adi. Aha. Bo'lar ham yaxshi. Edilbay to'rovini nechta beramiz? Bundagi Edilbaylar to'rovini. To'rov bir joyga 3 million so'mdan. Bir 3'te, anamız 4'te. 4'te edilmeye var genç de. Yurtdurdu bu yana, sor. Yani bu herdeki yolda ağrısını mı ya? Koyusunu koyu, iki yolda ağrılardı bu yana koyulardı. Beyim onu alıp, bakıp, aha tıkkandan gelen şey orada. Bu herde alıp, bak ediyen can konası kep yok bu koyulardı. Ben alıp sadece sizler, işte koyulardı, dolat nasıl en boldu. Bularda aytilgan joyi yerlar naq. Buni maqtashda ham hozir o'zi qo'ylar zo'r. Buni bog'lanib osalaring bo'ldi. Naqlar sizlar kelishtirib berishadi. Bemor o'ylanmasalar ham bo'ladi, yoshlari ham, qo'ylari ham yaxshi. Edilvash qo'zlariga, edilvaylar zo'rlardan bor. Ishlari ham yaxshi. Hurmatli do'stlar, hurmatli obunachilar, qo'ylar ko'rdilaringiz, bunaqa qo'ylardan Neyse sorasalarını Umidjon akam nomerini qoldiraman. Bemalol telefon qilib bog'lana olasizlar. Xohlagan qo'chqor, sog'liq, bolali, egizak qanaqangi qo'ylar bo'lsa bor. Xohlagan turdagi qo'ylardan
soruyorlar. Sizler bilen sağlık hocamız böyle yaptı. Gelesi videoları görüşürüz. Çok selamet varırsa. Kanakın fikir takdirleriniz olsun. Kommentarı yazıp kaldırsalarını. Ama kommentarını okup borçlara getirelim. Çok selamet olsun. Bugün günler hayırlı. Tadarı görüşürüz. Sağ olun.